Kerilmagin Xudo bergan davlatiga, berilmagin sen ishongan qomatingga, boylik yig'ish aylanmasin odatingga. Vaqti kelsa hayotdan ham o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Ey do'stginam, mehmondirmiz nazar qilsang, yashash boqiy emasligin bo'ldi bilsang, yaxshi edi gunoh emas savob qilsang. Vaqti kelsa hayotdan ham o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Omonatmiz, qaytar desa farzdir so'zi. Jon olgani Azroilning kelar o'zi. Har insonning tuproq bilan to'lar ko'zi. Vaqti kelsa hayotdan ham o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Mo'min bo'ling, qalbingizga iymon solib, namoz o'qing, jannatlarga eltar g'olib, balki yaxshi, balki yomon nomni olib, vaqti kelsa hayotdan ham o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Qolib ketar barcha yiqqan mol u davlat, u dunyoda ish bermaydi obro' savlat, kimdir oldin, kimdir keyin bordir navbat. Vaqti kelsa hayotdan ham o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Yaqinlarni qoldiramiz ko'zin yoshlab, imoratu oltin zarni barin tashlab, 3 kun, 3 oy eslab yurar dilin g'ashlab. Ana shunday bu hayotdan o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomatni kutarkanmiz. Uchmang sira shayton aytgan navosiga, kuch yetmaskan Alloh bergan havosiga, kun qoladi bolamizning duosiga. Vaqti kelsa bu hayotdan o'tarkanmiz, tor qabrda qiyomat.